Assalomu alaykum, hurmatli buqa ishqvozlari, chorva xavs obunachilari. Voy dod, mashalloh. Mana o'sha mashhur sherzdek ham oldilar, keldik. Assalomu alaykum, kechmasiz. Butun O'zbekistonga salom aka. Laklarni bosib, obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qolasizlar, o'rtoqlar. Filmlarini olinglar. Menga bitta qarab oling, dodam. Aka. Kecha nima bo'ldi? O'sha xursandchilikdan gapiraylik. Kecha 115 ta mol bo'ldi. Kecha udar bo'ldi, aka. Zo'rmi? Mavsum zo'r. Alloh xayrli va barakotli. O'sha olganlarga mingdan ming rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, mana yana sotuvimizga 60 dona Greenfordlarimiz chiqdi. Birma ikkitini yurg'izib ko'rsatib beramiz. Poydaga aylantirib beringlar. Shokirjon. Chuh. Mashinangiz. Hurmatli obunachilar, bitta yengiligimiz bor. Akamizda bor, ustozimiz sevgan bo'ladi. Bemalol faxrlanaman. Sardor Uz kanalining admini Sardor aka ertaga Sardor Uz Namanganga yana ziyorat ketyapti. Namanganlik akam. Aka zo'r odam. Umra safariga yo'l otilib. Sardor bilan men ishlaganman birga. Ikki yil ishlaganmiz biz. Yaxshi insonmilar. Qani, qalbdan gapiring. Kibri yo'q. Haqiqiy inson, birovga birov gap tashlamaydi. Kazoyla emas, sal yetkilarga o'xshagan. Bunga bunga gapini tashib berib, o'zini yaxshi ko'rsatadi, unaqa emas-da. Lekin zo'r odam Sardor. O'rtoqlar, hurmatli obunachilar, hech qachon iltimos qilmagan edim. O'sha yerga e'tiboringiz eson aman. O'sha umra safarlariga biz ham, siz ham hammamizga nasib qilsin. Borishlar, do'stlar. Akamiz nima anaqa chiroyli roliklar qilib beraman deganlari uchun haqqlariga bir chiroyli duo qilaylik. Butun bir samolyot ichida voy nechta O'zbekiston fuqarolari bor. O'rtoqlar, sog'-salomat yetib kelinglar, ziyoratinglar qabul bo'lsin. Qani o'zimizni temaga o'tamiz, Sardor aka, siz ham ko'rsangiz layk bosib, kommentariya buga qoldiring aka. Mana. Akamiz hozir tayyorgarchilik oilam bilan o'tirib davrasida achchi ana avshlarni yeb. Lekin zo'r bola. Zo'r, umrlari uzoq bo'lsin. Maladesh. Mana ham yomonlik ko'rmadim. Bu insonga birov gapirmaydi, birov naqa qilmaydi, birov gapirib, birov yetkazmaydi. Vapsha zo'r. Ko'rinishini. Sherzdeki, mana bitta reklama qilib bering, kanalimni deganida Odiljon. Zo'r tavsiya beraman. Kanaliga shunaqa roliklar tayinlang, chiqaring. Sizni roliklaringiz yoqsa xalq o'zi sizni tanlaydi deb menga motivatsiya berganlar. Bilinglar boshida. Sardorman? Ha. Zo'r bola. 432 mingta bo'ldim. O'rtoqlar, ozgina qoldi. 500 ming bo'laman. 500 ming bo'lganimda men bitta juda ham katta ish qilmoqchiman. O'zim uchun kattadir, lekin oila uchun kichkina narsa. Odilaga 60 bosh. Ha. Bitta joyda olgan odamga 14 milliondan butun O'zbekistonga yetkazib beraman. 14 milliondan. O'rtasiga shuni o'rtasidan bo'lib olsa ham 14 milliondan yetkazib beraman. Alloh rozi bo'lsin. Ichidan 11 milliondan 10 ta olib beraman. Men quloqlarim yaxshi eshitmadi. Donaga olsa ham, aka, ikkita olsa ham narxini tinib o'yting. Boy kambag'al ajratmaylik biz. Qani? 11 milliondan boshlanadi. Aha. Donalab olishga 11 milliondan 15 milliongacha eng oldini qo'yamiz. Aha. Optimiga 14 million qo'yamiz. Chunki molni kichkina mol emas, hammasi yemga tayyor mol. Bular patsos emas-da. Mana. E, molni sifatiga ana qilib bering. O'sha kuni keldi-yu mol. Bu uchun dam olib, prifkalar hammasidan chiqdi odilaga. Musofirda yurgan og'alarim, sizlar ham eshityapsizlar, sizlar ham bir duoda bo'lib turasizlar. Sizlarga ham xonadoningizda mana shunday chorvalarni ko'paytirib, xuddi eng kamida 20 tadan bo'lsin. Sherzdekamga o'xshab, sonida adashib ketinglar o'rtoqlar, sonida. Odilaga. Labbi. Buni hamma prifkasi bo'lgan. Oborat faqat yemga tiqadi bo'ldi. Zo'r mana. Kecha qalay bo'ldi sodalar, yaxshimi? Kecha zo'r bo'ldi. Allohga shukr, kecha soda, barcha udar bo'ldi aka. Ko'z tegmasin mana. Menga qarang, 60 donani bir joyga olgan odamga dastlab kassa ichida yopishtirib narxini aytaylik. Odil aka, 14 milliondan Bobor aka, agar bitta joyda olsa borki, bitta emas, ikkita bonus. 58 taga pul berishadi. E, mol kashfasiga ahamiyat bering aka. 58 ta. Oladi. Tutab ketdi. Yuring, mana aytaman, bitta o'tkazamiz odil aka. O'rtoqlar, 60 donadan 58 taga pulini berasizlar. Nech bilan o'shanda? 14 milliondan. 14 milliondan. Aka, qabul etmanglar. Rasmiy yetdi fondga. Samarqandli Behzod aka mol oldi. E, Navoiylik. Kecha chiqaruvdiga 17 milliondan 29 tasini olsa bitta bonus deydi, to'g'rimi? Mana Behzod aka ham o'zi chiqsin aloqaga. Bitta bonusga berdim. Rosta. Berdim mana, berdim bitta bonusga. O'sha ani Angustanchi deb semental yuradi, bilasizmi? Eng katta. O'shani bonusga qo'shib 30 taqa olib ketdi. 4 ta olganga bitta bonus qiling. Men hozir o'sha bonusdan bitta o'zim foydalanib, keyin yopiling, nima deysiz? 10 ta olganga yetdi bo'lsa, shu yopiling. 10 ta olganga bitta bonus. O'rta ola mana. Ko'ringlar. Yurg'izinglar mana shu joy burchakdan o'tkazinglar, do'stlar. Hayda. Mana o'rta ola.
Sonra bundan turlarim, sonra ketadim bundan. Qayda? Qani, pul o'tkazish yo'li, naqd, pritsisini shularni ham gapirib ketaveraman aka. Pritsisini, mashinani liboy turib olamiz. Jiguli bo'lsa ham ketaveras, Jiguli, Nexa farqi yo'q, olaveramiz aka. Hammasini olamiz aka. Alloh rozi bo'lsin, mana. Naqd, pritsisini, kreditga mol bor, hammasi bor, har doimgidek. Hozir seloslarimizga yetilyapti o'rtoqlar, selos. Davron akamigini chiqarib beramiz. Hozir akamizni anaqadalar. Nima edi? Davron akam sulasi ham zo'r, lekin lichini olyaptilar hozir. Senlarni oldingi Davron akammi? Lichini olyaptimi? Lichini edilar aka. Alloh shifo bersin, yaxshi inson, beg'ubor inson. Odajon, keyin jangda meni ko'rasizlar. Ekranga qarab gapirmoqchilar, xudo xolasi bilan ham. Yaxshi insonlar, mana. Kam bo'lmadik aka. Shuncha olgan bo'lsam hali. Yo'q demanglar, dastavkani qotiralar lekin. O'zlari tashlanglar, qarang. Meninin odam qopdi, selos sen asti tutib yurdilar. Shunaqa bo'lish. Shunlik kulaga nasib qilsin, do'stlar. Shunaqa bo'lish kerak. Shunaqa odamlarga yuqadi-da. Hatto telefon orqasiga o'tib olib, mana negativ yozadi-yu. U odamlar o'zlari ham o'ylaydi, biroq ham bo'ldirmaydi. Ya undan ko'ra havas qil. O'zbekistonga qishmozda bitta echki olib kelib sotiy, odamlar tanisin seni, bilsin. To'g'rimi? O'rtoqlar, xudo xolasa. Mana. Odilaga bular o'sha aytganimdek hamma privkasi bo'ldi. Mana bugungi bularga 3-chi kun bo'lgan kelganiga hammasi sog'lom. Birontasini bir ko'zda aybi, og'zida so'lagi bir tuyoq og'riyotgan mol yo'q. O'sha chuma yurg'izib olamiz-da. Videodan uzoqlashmaysizlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir qolganlarni ham ko'rsatamiz. Bombisida yana asartmay. Qolgani bor. Kechagi avlikollardan 30tasi bor. 15 ta sement va 45 ta mol chiqaramiz uni ham. Uni ham chiqaramiz. Uni ham chiqaramiz. O'rtoqlar ko'ringlar, yoqsa albatta like'larni bosib, tars-turs qilib qo'yasizlar. Ekranga 2 marta bosib qo'ysanglar bo'ladi, qiynalmaysizlar, do'stlar. Kanalimizga mehmonlar, obuna bo'lib qolinglar. Vashni qiziqarli roliklarni chiqarib beramiz. Kanalimizda endi traktorlar paydo bo'lishib qolishi mumkin shu kunda. Shartnoma qo'yamiz, traktor zavodi mana. Chorvaga oidligi uchun uni ham kirgizamiz. Xo'sh, yengil yaratamiz, uni men o'z shortsda e'lon beraman. Darvoza, traktor, drabilka ofitsialni bo'ladi yana. Reklamamiz dedi. Mana. Qara, qara, qara. Chu. Yana burchiga qamadik do'stlar, sizlar uchun. Odilaga 14 ta. 14 ta. 14 ta. Vodi o'yin qilamiz, Vodi yani komplekt, komplekt narxini bittida tars etas. Yo'q, o'zimiz bilganimiz o'rin. Otilib chiqsin, oladi. Hali buni ko'rdik-ku. 14 bosh. 11 tasi tozangiz. Mana bittasi, ikkita, uchta, to'rttasi 2000 bo'lsa kerak. Aylantirib beriladi. Shu to'zda aylantiraylik. O'rtoqlar, vodiy o'yin deganda qaraqa? 10 ta 15 dan olib chiqmoqchi bersin, bo'ldi. Biz ham shuncha deb ko'raylik, qani? Yopishtirib eting shersaga. Chop qo'ymay tag'im. Mana aylantiraylik. Angus. Mana Qirg'iziston. Avlikolga. Mana Qirg'iziston. Chachishgani, mamunisi toza Qirg'izistonni. Mana oq tumshuq. Kallasi ketib qolsa suzmasin emani. Yo'q, suzmaydi. Toza oq tumshuq ko'rdingiz mana. Qo'l olinga qara, yemga tayyor. Mamun shvetga chachishgan ekan. Shvet chachishgan. Aylantiraylik. Chu. Ketdi. Odilaga 14 bosh. Narxini yopishtirib ayting. Bitta joyda aytayman. Ha? Bitta joyda. Ha. Udar qilib aytayman. 14 bosh. 14 boshi bor-ku. Bitta joyda 15 milliondan O'zbekiston bo'lib yetkazib beraman. 15 dana? Ha, hech kim bermaydi bu vaqadan. Xayriga qancha o'tib beradi? Dastlabki qilib beraman. 5 million pul o'tib beraman. 15 million dana? 15 milliondan 5 million pul o'tib beraman, dastlabki qilib beraman. Aylantir mollar. Odilaga ichida 18-19 ming mollar ham bor. Ichida yutqizadigani bor-ku, bitta mol bor. Yutqizadigan. O'sha kichkina. Ha. Urur, mana Shokir. Aylantirlaring. O'rtoqlar mana. Vesiya kelsa toza, ani yutqizadigan mol emas, vesiya kelsa. Haydalar, aylantir. Yutqizamiz o'rmasa-da, o'rtoq. Ha? Kichkinaligidan aytdilar. Xo'sh. Buni 15 milliondan 5 million xayri bir joyga ketadi, xudo xolasa. Ketadi aka. Xohlagan joyga yetkazib beraman. Mana. Xolasa naqd bersin, xolasa pertsinalar bersin. Farqi yo'q. Voy, mashalloh. Mana sizga. Odilaga ham qarang. Qirg'iziston shvetini. Ketdi-ku, narsa ko'rdi. Lekin odilaga donalabga qarang. 14 milliondan 18 milliongacha donalab. Donani, 18 demang, 16 yarim, 17 deylik. 17 bor yana. Shundan ham o'tib beradilar. Xayri bor o'rtoqlar, ketdik. Bosim. Mana o'rtoqlar. Odil aka. Uchta mandan olasizmi? Ha, bunda olaylik. Quyoshga tushib qoldi-da aka.
ha? Quyoshga chiqib, bitta-bitta o'tkazaylik. O'tkazaring. Chuqurga tushursin, biz tepalikdamiz. Bitta, ikkita, sanab olaylik, 3ta, 4ta. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Hayda, hayda. 23, 24. 25, 26, 27, 28. Hayda. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 de ekan. Odil aka. 37 boshga. 37 ta 3ta Greenford. 24 ta Ablikol. Aha. Bir 10 tacha anaqa bor ekan. Semental, smeshchini. Semental bor ekan, smeshchini. E, aka. Ha. Aylantiradi. Arzoni nech bir shuni ichida, eng maydasi. Qara, eng maydasi Odil aka, mashina ichidan 12 milliondan 5 ta olib beraman. Chunki bu mol kichkina mol emas, qatos emas bular. Kattaligi nisbatan kichiroq-da. Ha, kichiroq. Agar mash 34 tani borki, 37 tani. 37 tani. Bitta joyda olgan odamga borki, 15 milliondan mol bor ekan. O'zbekiston bo'ylab bittasi tekin. Ha, 36 tega pul sanaysizlar. Bittasi xonadoningizda tushirib olasizlar. Shunaqa aka. Qana mollar asallar aka. Qarang. Haqiqat elagan sherstek o'ldirib olasizlar, tartirovka qilganlar, o'ng chapga qilganda. Yo, endi mollarni qarang. Shunaqa. Ko'rsatib bera olasizlar aka. Haydalaring, haydalaring. Aka yemga tayyor. Aka ichida bo'lsa bor, qarang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta shoxlisi bor ekan. Qolgan hammasi to'qol. Molxonaga yo'qoldigan mollar. Bu yoqqa qarab o'tsin, Sharof, bu yoqqa qarab o'tsin mol. Siz bilmaysiz. Qaysi? Ana qarang, qarasiz. Qunoqligini suzadiganlar ketdi. O'zi bitta suzadigan bor, o'shani bekor qo'yamizda. O'shani molxonacha kirmasin. Mana ko'rgan odamingizni ichiga tashlab qo'yish kerak. Aylantirardi o'zi ham. Mana aka sementalga smeshini. Bu bitta-bitta ayvorlashdim oldi. Aylantir, aylantir. Qaranglar, ekran og'zida birinchi qo'yadigan nomer 93li 4-2-3-5 Sherz degan ofitsialning nomerlari. Telefon agar ularga xizmat doira bersa, yonlaridagi Komoldan akamiga 99li mana 667-69-99 raqamlariga. Aylantir, aylantir. Qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Oldimni beqa to'sa endi. Salma qo'ysa telefoningni. Shokir. Odil aka. Yana bitta yangili har doimgidek ertaga olib keladi, bilasan? Ertaga 400 bosh keladi. Ha, nechi bosh? Ertaga 400 bosh. 400 bosh. Payshanba kuni 200 bosh keladi, juma kuni 200 bosh keladi. Bol aylansin bundoq. Mana. Ko'rsatib beraylik, shu bilan videolarni to'xtatamiz endi. Odil aka? Aha, labbi. 12 milliondan dona labga. 12 milliondan eng oldin 17 million qo'yaman. Eng oldin, ha? Eng oldin 17 million. Mana. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Yaxshilik bilan uchrashdik. Mana, bitta-bitta o'tkazib yuborsan, o'tkazlaring bitta-bitta. O'zim o'chimga qoldi. Haydalaring. Buni omonaga kirasizlar. Aralashib ketmasin. Boya 34 ta mol keldi. Buning uchun avlik yo'lchiga bir 10 tasi qo'shilgan. Yangi moldan, Odil aka. Mana. Ya qo'shilmay tursam, videoga qo'yaman, shortsizlar olamiz. Do'stlar, shortsizga olib beraylaring Odil akaga. O'zingizlar baho beringlar o'rtoqlar, do'stlar. Mana, ko'z tegmasa. Lekin soyada shabada bor-a. Aka, molni ham hammasi o'ziga kelib bo'ldi-da. Obor lichini ham qilib o'tirmaydi endi. Faqat to'rkadagi boqadi. Film tugadi, do'stlar. Like'larni bosib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolinglar. To'rkada tayyor bo'ladi, yangi tayyor, Odil aka. Shuni ham aytib qo'yinglar. Allohga oson, yaxshi niyat qilinglar, hammaga nasib qiladi. Optimaga, perechniyaga ham, naqdga ham, barterga ham 15 milliondan. Tamom abi. Film tugadi.